assalomu alaykum kanalimiz a'zolari yana ko'rishib turganimdan judayam xursandman bugungi videomiz orqali ham yangi App Store testlaridan birini yechib tahlil qilamiz o'ylaymanki sizlar uchun albatta foydali va manfaatli bo'ladi qani unda videoni boshladik Bismillahirrohmanirrohim. testimizni boshlaymiz birdan ikkigacha bo'lganlarini tamkrim mandan ko'rish ko'rishpio deyilibdi de, ya'ni quyidagi rasmni ko'rib to'g'ri so'zni tanlang deyilibdi rasmga yaxshilab e'tibor beramiz rasmda gurunch ya'ni xaltadagi gurunch tasvirlanibdi va biz variantlarni ko'rib chiqamiz birinchi variantimiz punjon pan id punjon panni judayam ko'p ma'nolari bor ulardan biri ko'p narsani bir joyga yig'ish ma'nosida ham ko'p keladi ikkinchi variantimiz viseng vising bu gigiyena pok kiyim degan ma'nosini bildiradi ya'ni gigiyena kiyimi tibbiy kiyim deb tarjima qilsak bo'laveradi uchinchi variantimiz saljanida sal guruch charu qopi inglizchada arise back degan ma'noni bildiradi ya'ni guruch sumkasi ya'ni guruch qopi guruch xaltasi deb tarjima qilsak ham bo'laveradi to'rtinchi variantimiz pojang ji pojang упаковка qilish uh, degan ma'noni bildiradi va bu yerdagi ji qog'ozi degan ma'noni bildiradi shunda упаковка qog'oz ya'ni o'raydigan qog'oz упаковка qiladigan qog'oz ma'nosida to'g'ri keladi va biz uchun eng to'g'ri javobimiz bu uchinchi variantimiz bo'lar ekan ikkinchi testimiz rasmga yaxshilab e'tibor beramiz rasmda suvdagi beshta kema tasvirlanibdi va ta, biz uh, variantlarni ko'rib chiqamiz variantlarda kogi chabi pegacharu iida demak kogi chabi pe degani kogi go'sht va undan tashqari baliq degan ma'nosi ham bor va chaptab ushlamoq pe kema degan ma'noni bildiradi shunda baliq ushlovchi kema ya'ni baliq tutuvchi kema baliq olovchi kema degan ma'noni bildiradi va bu yerda sonlar barchasi to'g'ri keltirilibdi ya'ni barchasi tasod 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 bu yerda xatolik yo'q e, va biz bu yerda topishimiz kerak bo'lgan narsa biz uchun uğ, urg'u berilgan narsa bu yerda son qo'shimchalari ya'ni ta qo'shimchalari bo'ladi bu yerda son qo'shimchalardan charu mari chok va che keltirilibdi biz charu e, mari cheni ni juda ham ko'p ko'rganmiz va kuzatganmiz vabuni deyarli barcha biladi degan umiddaman bu yerda biz uchun qaysidir ma'noda yangi bo'lgan ya'ni juda judayam kam ishlatiladigan choq son qo'shimchasi ya'ni e, kemalarni e, sanashda işte, son birligida e, foydalaniladi va bu ham ta degan ma'noni bildiradi shunda kogi chabi peyga tasodchoq ismlida bo'ladigan bo'lsa baliq oluvchi kema ya'ni baliq tutuvchi kema 5 ta bor bo'lib shu choq qo'shimchamiz to'g'ri keladi va biz uchun eng to'g'ri bo'lgan variantimiz bu uchinchi variantimiz bo'ladi 3 dan 4 gacha bo'lgan testlarimiz ta'm ta quyidagi şey savolga javob bering deyilibdi de. uchinchi testimizni de ko'ramiz tam tanova quyidagi so'z bilan aloqasi bor narsa nimaligini topishimiz kerak ekan so'zlarni ko'rib chiqamiz chochak yoq shinodin yo'q. chongchaq yo'q chongchak bekati shinodin svetofor po'k chabhada tirband vansing yo'q almashib chiqiladigan bekat ya'ni xvansing degan bekat yo'q variantlarni ko'rib chiqamiz biz buni umumiy qilib olgan holatda tanlashimiz kerak variantlarni birinchisi kton transport bu tushishi mumkin qolgan variantlarni o'qib ko'ramiz xoson liniya yo'nalish xoson o'qiganimizdan so'ng e, biz yo'q va yo'q borligi uchun to'g'ri kelishi mumkin lekin bu yerda shinoding va pokchabhada borligi uchun bu to'g'ri kelmaydi va uchinchi variantimiz makkida tirband bu ham to'g'ri kelmaydi tapsinada tapsinada ham chiqmoq ko'tarilib e, chiqmoq o'tirmoq degan ma'nolarni bildiradi ya'ni samolyotga kemaga va mashina va shunga o'xshash narsalarga ishlatsa bo'ladi biz umumiy qilib olgan holatda birinchi variantimizni tanlaymiz bu ham biroz g'alatiroq bo'lishi mumkin lekin to'rtta variant ichida biz uchun eng to'g'ri keladigani birinchi variant bo'lgani uchun biz birinchi variantni tanlaymiz to'rtinchi variantimiz tatanoi deyilibdi ya'ni quyidagi so'z bilan o'xshash gapni nimaligini tanlashimiz kerak o'qib ko'ramiz kuyovga eso sarajada xotirasidan sarajada yo'qolmoq degani ya'ni unutmoq variantlarni ko'ramiz ijo bor edi unutmoq o'zi birinchi variant variantdayoq chiqdi javobimiz ero bor edi yo'qotmoq siro bor edi supurib tashlamoq taso bor edi hammasini foydalanib tashlamoq 5 dan 8 gacha bo'lgan testlarimiz Trokal, pinnedeyilibdi ya'ni bo'sh joyga tushadigan eng to'g'ri narsani tanlang matnga yaxshilab e'tibor beramiz kavana ya'ni ikki kishini o'rtasida ketayotgan suhbat ekan kinil kinl bu yerdagi kda katta il ish nada chiqmoq ya'ni katta ish chiqmoq ya'ni muammo chiqmoq deb tarjima qilsak bo'laveradi yop ko'ngjangi yonimizdagi zavodga olov ketganga o'xshaydi ya'ni olov chiqqanga o'xshaydi demak na ikkinchi shaxs gap boshladi rostanmi pali ilil kue nima nimadir tezda bir yuz o'n to'qqizga nima nimadir точка demak bir yuz o'n to'qqizni dona dona o'qiladi ya'ni xitoycha raqamlar va dona dona o'qiladi ya'ni bir yuz o'n to'qqizni il il ku deb o'qiymiz va variantlarga e'tibor beramiz ariza qilamiz shingo beramizariza xabar beramiz ya'ni ikkinchi variantimiz to'g'ri keladi va uchinchi variantimiz o'chiramiz va to'rtinchi variantimiz chondo chondo cai nasihat qilmoq o'tkazmoq degan ma'nolari bor ikkalovini ham qo'ysak ham to'g'ri kelmaydi va biz uchun eng to'g'ri keladigani bu ikkinchi variantimiz bo'ladi oltinchi testimiz psanbui chanao bahor va kuzda tog'larda yong'in yaxshi chiqadi ya'ni bahor va kuz fasllarida tog' va uh, o'rmon hududlarida yong'in ketish xavfi yuqori bo'ladi degan ma'noda ishlatilgan sanburinamiyon olov yong'in ketadigan bo'lsa yong'in chiqadigan bo'lsa ninimadir e chona cha nidga telefon qilinishi kerak chona il chonabotelefon -il raqami bir yuz o'n to'qqiz demak biz bo'sh joyga to'g'ri keladiganni topishimiz kerak variantlarni ko'rib chiqamiz pangmolgan muzey ucha pochta sobangso o't o'chirish joyi demak shu to'g'ri keladi uchinchi variantimiz va to'rtinchi variantimiz pogonso bu sog'liqni saqlash joyi ya'ni med punkt degan tarjimaga to'g'ri keladi va biz uchun eng to'g'ri keladigan javobimiz bu uchinchi variantimiz bo'ladi yettinchi testimiz bu ham ikki kishini o'rtasida ketayotgan suhbat ekan yo yo'q yoby allo bu yer osu ustozni uylarimi ustoz borlarmi deb savol berilibdi va ikkinchi shaxs ne nehmman ha biroz bir daqiqa nimadir точка manasayo uchrashing t eshiting yo kuting karchayo o'rgating demak eng to'g'ri keladigani biz uchun uchinchi variantimiz bo'ladi sakkizinchi testimiz iri nomu papayo ishim ko'pligi sababli judayam bandman ikkinchi shaxs krom chaho nima nimadir so'roq belgisi unda men biroz nima nimadir variantlarni ko'ramiz tao yordam beraymi demak shu to'g'ri keladi qo'yib o'qib ko'ramiz unda men biroz yordam beraymi bo'lib birinchi variantimiz to'g'ri keladi qolganlarni ham o'qib ko'ramiz tadao yopib beraymi kochochyo tuzatib beraymi piyochulkayo qarzga beraymi demak eng to'g'ri keladigani biz uchun birinchi variant to'qqizinchi testimizko'rish pisho deylibdi ya'ni quyidagi rasm haqida tushuntirish to'g'ri narsani tanlang rasmga yaxshilab e'tibor beramiz rasmda ikki shaxs ya'ni olmalarni uzayotgani tasvirlanibdi va variantlarni ko'rib chiqamiz birinchi variantimiz namuk namu daraxt shoxlarini kesyapti yo'q namoi mo daraxtga suv beryapti yo'q mevani uzyapti demak shu to'g'ri kelyapti qolgan variantni ham o'qib ko'ramiz kuarl mevani sotyapti demak eng to'g'ri keladigan variantimiz bu 3 variantimiz bo'ladi 10 testimiz ko'sa nodimnika. bu odamni ishlaydigan e, joyi qayerligini topishimiz kerak ekan bu juda ham oson bu kabi testlarni biz juda ham tezlik bilan yechishimiz kerak e, sababi undan keyingi testlar qiyinroq bo'ladigan bo'lsa ular uchun ko'proq vaqt ajratishimiz mumkin bo'ladi demak bu odam ishlayotgan joyi qayer ishlayotgan joyi qayerligini topishimiz uchun biz faqatgina ko'proq shunga e'tibor berishimiz kerak ya'ni matn ichidan shunga e'tiborimizni ko'proq qilib qolgan qismlarga e'tibor bermasak ham bo'laveradi ya'ni bunday testni yechayotgan paytda iloji boricha variantlarni bir marta ko'rib chiqamiz birinchi variantimiz minhas alnida yuqoriga qaraymiz savon pano va irim ismi ali min has demak bu ishchi va ali min has buni ismi demak bu ishlaydigan joyi emas uchetong uchetong bu pochta qutisi pochta qutisi bu to'g'ri kelmaydi hanguk tekpe hanguk tekpe demak ishlaydigan en joyi eng pastni qarasangiz hanguk tekpe telefon raqamlar shu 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 demak ishlaydigan joyi bo'la oladi bu uchinchi variantimiz va to'rtinchi variantimiz ion shiponida ikki ming o'n yil bu ishlaydigan joyi bo'la olmaydi va biz 3-chi variantni tanlab keyingi testga juda ham tezlik bilan o'tishga harakat qilishimiz kerak 11-chi testimiz Tamil Ikko ko'rishib ta quyidagini o'qib to'g'ri bo'lmagan narsani tanlang ko'pchilik testni yechish usulini ham batafsil shartlarini e, va oson yechish usullarini o'rgating deb komentariyalar orqali juda ko'p yozishibdi e, bunday testlarni men qanday yechaman va siz ham shunday yechsangiz juda yam oson bo'ladi deb o'ylayman e, ko'pchilik birinchi o'rinda shu matnni ichidagi ma'lumotlarni yaxshilab o'qib chiqishadi va so'ng e, variantlarga qarashadi e, lekin e, ko'p holatlarda variantlarga qaragandan so'ng yuqoridagi qismlarni qaysi durlari eslardan chiqib qolgan bo'ladi yoki eslarida bo'lsada yana bir bor ishonch komil qilib olish uchun qaytadan solishtirib yana o'qib chiqishadi va bu bizni juda yam ko'p vaqt yo'qotishimizga sababchi bo'ladi shu sababdan eng e, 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 birinchi o'rinda sarlavhasini o'qib olamiz i demak qo'g'irchoq muzeyi haqida o'sha xabarlar ekan va biz shu bilan agarda matn shunaqa qisqacha bo'ladigan bo'lsa a, va qisqacha bo'lmagan holatda ham birinchi o'rinda shu variantlarga yuzlansak bo'ladi va har bir variantni ko'rib chiqib solishtirib ketish usuli demak birinchisini ko'ramiz birinchi variantimizbesh ming on to'lanadi demak ko'ramiz ipchanyo kirish puli besh ming o'n va bu besh ming on to'g'ri biz xatosini topishimiz kerak demak biz uchun birinchi variantimiz chiqib ketdi ikkinchisi demak e, dushanba kuni eshiklar ochiladi demak yo hafta kuni kunida yakshanbagacha demak e, ya'ni seshanbadan yakshanbagacha bo'lar ekan dushanba kuni ochilmas ekan ya'ni dam olinadi dushanba kuni demak shunda e, o'zi ikkinchi variantimiz javob o'zi chiqib bo'ldi uyog'ini agarda vaqtimizga qarab kam qolgan bo'lsa o'qimasdan turib ikkini belgilab o'tib ketsak ham bo'laveradi lekin biz uchinchi variantni ham o'qib ko'ramiz sababi vaqtimiz yaxshi demak yoshlar bora oladi demak yoshlar ham bora oladi va to'rtinchi variantimiz namnida abeddan keyin soat yettida tugaydi haqiqatdan ham to'qqizdan kechki payt yettigacha bo'ladi va biz uchun eng xato bo'ladigani va biz uchun to'g'ri variant bo'ladigani bu ikkinchi variantimiz bo'ladi o'n ikkinchi testimiz chekchandeyilibdi ish joyi ichidagi klub mashg'ulotlarini o'tkazish sabab haqida tushuntirish to'g'ri narsa nimaligini tanlang deyibdi demak sarlavhasini ko'ramiz iyu demak ish joyi ichidagi klub mashg'ulotlarini o'tkazishni sababi haqida demak bunda ham e, bir marta yaxshilab ko'z yugurtirib e, variantlardan boshlasak bo'ladi birinchi variantimiz ingan kongerl ingankongenagi bu yerda xatolik bor nol pigi bo'lishi kerak e, nol demak insoniy aloqalarni kengaytirish uchun degan javob eng kami deyilibdi bu yerda eng kamiga e'tibor beramiz eng kami ishdan qaytgandan keyin vaqtni o'tkazish uchun bo'ladi shuning uchun qolganini o'qimagan holatda ham birinchi variantni xato deb chiqarib yoramiz. va ikkinchi variantimiz tgnu soraaii ishdan qaytgandan keyin vaqtni o'tkazish uchun degan javob ikkinchi bo'lib ko'p bu yerda ikkinchi bo'lib ko'p bo'lgani chivimi senga vieso shuning uchun ikkinchi variantimiz ham xato uchinchi variantimiz hesakuondel gua chinejigi vieso rann tedabi qajangida firma a'zolari bilan axillashish uchun deyilgan javob eng ko'pi deyilibdi demak biz eng ko'p berilgan shkalani topamiz va bu haqiqatdan ham hesakooon dl ka nejigi veso deyilgani ya'ni uchinchi javobimiz biz uchun to'g'ri kelyapti to'rtinchi variantimizni ham o'qib ko'ramiz hu, shigan chimi chivimi sengvalga nisbatan ishdan qaytgandan keyin vaqtni o'tkazish uchun deyilgani yana ham ko'proq yo'q bu yerda hal unga nisbatan ko'p shuning uchun to'rtinchi variantimiz ham xato biz uchun eng to'g'ri bo'lgan variantimiz bu uchinchi variantimiz bo'ladi o'n uchdan o'n to'rtgacha bo'lgan testlarimiz finkanetrka kazano ko'risho deylibdi ya'ni bo'sh joyga tushadigan to'g'ri narsani tanlashimiz kerak ekan o'n uchinchi testimizni o'qib ko'ramiz kavana ya'ni ikki kishini o'rtasida ketayotgan suhbat oje chega bu yerda imlyoviy xato bor ekan chegada kecha men iltimos qilgan kitobni olib keldingmi demak ikkinchi kishi achmen sengagi ade ediri hadoskompa e, uzr ertalabda esimda edi bolalar juda shiko bu yerda ham imlaviy xato bor ekan juda shovqin qilishgani nianimadir to'satdan unutib qo'yibman demak bu yerda har bir e, fe'llarda hada fe'li biz bu yerda grammatika orqali topishimiz kerak hanun tokpune shovqin qilishgani sababli unutib qo'yibman e, bu yerda tokpune ham sababli lekin bu tokpunedan keyin e, salbiy gap emas ijobiy gap bo'lish kerak masalan o'qituvchi e, sababli imtihondan e, e, yaxshi baholar bilan o'tdim yoki e, o'qituvchi sababli e, eptopik imtihondan e, e, yuqori ballarni oldim bo'lib tokbonedan so'ng yaxshi gap ya'ni e, ijobiy gap foydalanilishi kerak e, ko'pchilik shoshilgan holatda shuni ham belgilashi mumkin bu xato ikkinchi variantimiz hanin parame qilgani sababli demak nin paramedan keyin salbiy gap kelishi mumkin va salbiy gap keladi shuning uchun bu ikkinchi variantimiz to'g'ri keladi hanin parame yozsa qilishgan sababli ya'ni shovqin qilishgan sababli to'satdan unutib qo'yibman unutib qo'ydim bu yerda chamaja iboq hajamaja qiliboq unutib qo'ydim ketdigan bo'lmoq qiladigan bo'lgan sababli unutib qo'ydim bo'ladi va biz uchun eng to'g'ri keladigan variantimiz bu ikkinchi variantimiz bo'ladi o'n to'rtinchi testimiz cismlid hosil bayrami kelib ya'ni hosil bayramini kutib olib chet elliklar uchun turli xil marosimlar tayyorlandi hangugeoimshik mandro polsu ismlida koreyaning milliy o'yinlarini ham o'ynab ko'rish mumkin bo'lib bayram ovqatlarini nima nimadir tayyorlab e, ko'rish mumkin demak imi variantlarini ko'ramiz imi allaqachon pangim hozirgina ilchik erta chekchob bevosita demak biz uchun eng to'g'ri keladigan variantimiz bu to'rtinchi variantimiz bo'ladi 15 dan 16 gacha bo'lgan testlarimiz ekko mosety han krinji ko'rish piyoda deyilibdi ya'ni quyidagi matnni o'qib nima haqidagi matnligini tanlang deyilibdi 15 beshinchi testimiz chiachorin yoro sarami yonganin koton sudannida metro turli xil odamlar foydalaniladigan, ya'ni foydalanadigan transport vositasi deyilibdi kootana shuning uchun boshqa odamlarga xalaqit qiladigan harakatlarni qilsa bo'lmaydi. bo'lmaydio shuning uchun metro ichida baland ovozda telefonda gaplashmaslik kerak krigo magl triten kok opon va qo'shiq eshitayotgan paytda albatta yaponlarni yaponlardan foydalanish kerak ya'ni naushniklardan foydalanish kerak deyilibdi demak nima haqidagi matnligini topishimiz kerak variantlarni o'qib ko'ramiz birinchi variantimiz chachol yong shigan <coughs> metroni foydalanish vaqti yo'q ikkinchi variantimiz chahachol deyilibdi bu yerda de. imloviy xato bor chiachol bo'lishi kerak chiachol osonane metro yo'nalishi haqida axborot ah ma'lumot yo'q uchinchi variantimiz chacholshingo pangbo metrodagi o'sha yo'qolgan buyumlar haqida xabar berish usuli yo'q to'rtinchi variantimiz chacho esa yejol metroda ım, rioya qilinishi kerak bo'lgan odoblar haqida demak shu variantimiz to'g'ri keladi to'rtinchi variantimiz bizga to'g'ri keldi o'n oltinchi testimizpochtadan chet elga buyumni jo'natish paytida hamma buyumni ham jo'natsa bo'ladi degani emas ya'ni pochta orqali chet elga hamma narsani ham jo'natsa bo'lmaydi deb aytmoqchi 폭발 위험이 있는 물건을 물론 현금이나 보낼 수 없습니다. portlashi portlash xavfi bo'lgan buyumlar albatta bo'lib ya'ni albatta portlash mumkin bo'lgan buyumlarni jo'natsa bo'lmaydi va naqd pul yoki ovqatlarni ham jo'natsa bo'lmaydi deb aytibdi de. tuan naramadaimli shuningdek har davlatda jo'natsa bo'lmaydigan ya'ni jo'natish mumkin bo'lmagan buyumlar har xil bo'lishi mumkin kreysoe g mulgonel ponelte pandishi uchgue ara puaya hamnida shuning uchun chet elga buyumni jo'natish paytida albatta pochtadan bilib ko'rilishi kerak deyilibdi variantlarni ko'ramiz biz bu matnni o'qib matnni nima haqidagi matnligini topishimiz kerak edi variant birinchi variantimiz tekpe hayo anne. jo'natma narxi haqida ma'lumot deb aytmoqchi yo'q s chet elga pul jo'natish xizmati 3. variantimiz uchaguga tanjom pochtaning yomon tomoni va 4. variantimiz palson kimji mulpum jo'natish taqiqlangan buyumlar demak bizga shu 4. variantimiz to'g'ri keladi o'n dan 18 gacha bo'lgan testlarimiz tam g'osil taoaattigosil deyilibdi ya'ni quyidagi matnni no o'qib mazmuni bilan bir xil narsani tanlang demak yettinchi testimiz uri abojini nakshiril choa hashmnida Bizning otamiz ya'ni mening otam baliq tutishni yaxshi ko'radilar kreso chajo nakshiril haro kashmnida shuning uchun tez tez baliq tutgani boradilar chinan chumarenin abojiao Katchi nakshirl haro kasma o'tgan hafta oxirida otam bilan birga baliq tutgani bordik bordim 처음에는 많이 기다려야 해서 재미가 없었습니다. birinchi marta ya'ni boshida ko'p kutish kerakligi sababli qiziqarsiz edi hajmanlekin ikki soatdan keyin baliqni tutgan paytimizda judayam kayfiyetim yaxshi edi yaxshilandi ya'ni a, kelasida ya'ni keyingida kelasida yana e, baliq tutmoqchiman deb aytibdi de. demak variantlarga e'tibor beramiz birinchi variantimiz chinan chumari kcid o'tgan hafta oxirida katta baliqni tutishdi e, bu yerda katta degan joyda yo'q edi lekin haqiqatdan ham o'tgan hafta oxirida baliq tutishdi demak keyingi variantlarni ham o'qib ko'ramiz ikkinchi variantimiz abojiago naksil har hafta oxirida otam bilan baliq tutamiz yo'q bu yerda har hafta degan yo'q bu o'tgan e, hafta chiqdi va kelasi hafta chiqmoqchi lekin har hafta chiqadi degan joy bu yerda yo'q uchinchi variantimiz baliq tutgani borish paytida ikki soat ketdi bu yerda yo'l uchun ikki soat ketdi deb aytgan yo'q baliq tutguncha ikki soat ketdi shuning uchun üçün bu uchinchi variantimiz ham xato to'rtinchi variantimiz chinan otam o'tgan hafta oxirida baliq tutgani borolmadilar o'tgan hafta borishda işte birga demak to'rtinchi variantimiz ham xato biz uchun eng to'g'ri bo'lgan variant bu birinchi variantimiz bo'lar ekan o'n sakkizinchi testimiz tarin saramgoa kaldiilte sandee sengai tin koshyanira chagi sangaka tardann koputoinjayahamda boshqa odam bilan nizo bor bo'lgan paytda ya'ni nizo chiqqan paytda qarama qarshingizdagini fikri xato emas meni fikrim bilan boshqaligini tan olishimiz kerak

aniq gapirsangizgina yana boshqa tushunmovchiliklar paydo bo'lmaydi deyilibdi variantlarni o'qib ko'ramiz birinchi variantimiz tarin sarami yagi tiroya hamnida boshqa odamni suhbatini ya'ni gapini eshitishimiz kerak bu qaysidir ma'noda to'g'ri buni aytdi eshitishimiz de, kerak dedi keyingi variantlarni o'qib ko'ramiz san qarama qarshimizdagini ya'ni qarama qarshimizdagi odamni xatosi nimaligini topishimiz kerak bu haqida gap ketgani yo'q uchinchi variantimiz chashine senga marannkosnchohan ismlidi o'zingizni fikringizni gapirsangiz yaxshi emas yo'q bu yerda aytsangizgina keyin yana boshqa tushunmovchiliklar paydo bo'lmaydida bu ham xato uri hesa saramin katchi choyyok cheksar hamnida bizni firma xodmish odamlari birga kechqurunlik qilamiz qilinadi qilamiz deyilibdi de, bu yerda unaqa gap ketgan yo'q demak biz uchun eng to'g'ri keladigan variantimiz bu birinchi variantimiz bo'ladi o'n to'qqizdan yigirmagacha bo'lgan testlarimiz quyidagi tushuntirishga to'g'ri so'zni tanlang deyilibdi de, o'qib ko'ramiz yangi yangih more chagal tangl miro neo tangil tajiona simonlki ko'p miqdordagi tuproq qum shag'al vaai surib yerni mahkamlab ya'ni mustahkamlab yerni tekis qilib silliqlaydi ya'ni silliq qilib tekislaydi deb tarjima qilsak ham bo'ladi bu narsa nima tomptrok samosval o buldozer ilyuncha bir balonli arava 굴착기, 액스카워터, 데마이. 빠지면 엔터로 케라디오나. 보, 이두 번째 в а р и 안트도죠 보라다. 이거 면체에 대해서 말이 교육에서 외국인 근로자는 입국 전에 배운 한국어를 다시 점검하고 한국의 직장 문화와 생활 방식, 근로 기준법을 비롯한 기본, 한 기본적인 법률과 어, 제도, 산업 안전 등을 배웁니다. 네, 네. demak bu ta'limda chet ellik ishchilarni davlatga kirishdan oldin o'rgangan koreys tilini qaytadan tekshirib koreyani ish joyi madaniyati va yashash usuli ish standart qoidalari dan boshlab asosiy ya'ni muhim bo'lgan qonun qoidalar va tizimlar ish xavfsizligi va hokazolar o'rganiladi bu nima qaysi so'zga to'g'ri kelishi mumkin demak ko'ramiz birinchi variantimiz sajon chiyob kyuk sajon shaxsiy ishga joylashish ta'limi ho ikkinchi variantni o'qib ko'ramiz chiyob kuyuk ishga kirish ishga joylashish ishlash ish ta'limi demak shu ikkinchi variantimiz to'g'ri keladi va uchinchi variantimiz pomyul kuyuk qonun qoida ya'ni qoidalar ta'limi to'rtinchi variantimiz so'ng e, ya'ni jinsiy ta'lim demak biz uchun eng to'g'ri keladigani bu ikkinchi variantimiz bo'ladi videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi video siz uchun foydali va manfaatli va eng muhimi tushunarli bo'ldi degan umiddaman agarda sizga video yoqqan bo'lsa bir marta qo'lingizni duoga ochib duo qilib qo'ying hozirda ayni paytda duolarimiz ijobat bo'ladigan aziz kunlarda turibmiz sizlarni duoyingiz albatta men uchun juda ham muhim qilayotgan ishlarimiz bor albatta barchasi yaxshi bo'lishi uchun bir marta haqqimizga duo qilib qo'ying alloh barchamizni ilmimizni ziyoda qilsin bu videoni ko'rayotgan barcha barchangizni duo qilib qolgan holatda barchamizni ilmimizni alloh ziyoda qilsin va nimaiki o'ylagan niyatlarimiz bo'lsa barchasini alloh o'zi amalga oshirsin keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat